Assalamu alaikum. Laytı gümbüllatıp, katılatıp. Karış, yamun komentariye uzadıganlar dinleyden kıyınlar. Bana Şükrat Musaev deyin. Kazuy deyip duruyorlar. Koyarak urunsuz park uruladı. Kasır kurganla uyalsın. Juda ko'pchilik aytadi, Nasim qolib qachon qaytadi deb. Men qaytdim, xudo xolasa. Qaytdim, nimaga qaytdim? YouTube ga emas. Do'stlar, eski prikolli, mo'shli sochli roliklarga qaytdim. Do'stlar, sizlarni eslaringdan chiqib qolgan bo'lishi mumkin. Men kelinglar, eski qadrdonimiz, jigarimiz bilan tanishtiraman sizlarni. Assalomu alaykum, hurmatli aziz insonlar. Sizlar bilan men Bobojon. Bildi ko'rindi hayajonlanganlari. Do'stlar, Bobojon jigarimizni hozirgi kunda biz sovg'a qilgan avtomobil rozigrishi o'tyapti. Pastdagi Bobojonda 22 ming donalik kanali, ya'ni obunachilar va jigarlar juda ham mochli bo'lgan. Kelinglar do'stlar, bu kanalga o'tib, bu kanalda 30 ming ta qilamiz. Keyin Bobojonda oxirgi roligidan, mana shu ko'rib turgan roliklaringdan kommentariyasida eng ko'p meni kanalimdagi emas, obязательно Bobojonda kanaldagi eng ko'p kommentariya yozgan insonga atichay o'zimni hisobimdan 100 dollar bor. Shuning uchun do'stlar, kanaliga o'tamiz, obuna bo'lamiz, poddeshka beramiz. 700 dona biletni kamida 1 soat, 2 soat ichiga sotib olib qursam bo'laylik, chunki do'stlar, bu jigarimizni, bu insonni biz xursand qilmasak, boshqa hech kim xursand qilmaydi. Shuning uchun o'zimizni, jigarimizni abdushu poddeshka beramiz. Kimda qanaqa tanqidiy gaplari bo'lsa, iltimos meni kanalimga yozasizlar. Kimda qanaqa duolari, yaxshi gaplari bo'lsa, Bobojonni kanaliga o'tasizlar. Chunki yosh bloger og'ir gapga yoki alaqa sola-sol gaplarga chidolmasligi mumkin, chunki o'zimiz bu narsadan o'tib kelganmiz. Biz yuragimiz uchun baquvvat bo'ldi desamda, hatto sizning yuragingiz baquvvat, seriyozda. Xullas do'stlar, ekranda ko'rib turgan kartalari Sberbank i O'zbekiston kartasi. Mana shu kartalarga 700 rubldan taylaysizlar. 700 rubl i pul taylagan nimalaringiz screenshot qilib olib turib, mana shu WhatsApp nomer, WhatsApp nomerga do'stlar jo'natasizlar, Bobojonda o'zi javob beradi. Xullas do'stlar, qani agon. Qachonki bilet tugagandan video avtomatik YouTube tarmog'idan o'chadi. Shuning uchun Bobojonga omad. Azizlar, men bu mashinani xullas Shuhrat Musayev, Nasim Xolov birgaligida xalqimiz yordamida bu mashina menga berilgan edi. Men shu mashinani olgandan keyin shu akam bilan yonma-yon yurib xayolimga shunday fikr keldi. Men ham masalan taksilik qilib boshqa sabablar bilan yashab yurganman. Lekin birdan xayolimga keldiki, bitta maqol bor, yotib qolgancha otib qol dedi. Men ham qo'limdan kelgunicha bu nogironlik aravachasiga qaramasdan qandaydir imkoniyati cheklangan, kam ta'minlangan oilalar hamda boquvchisini yo'qotgan insonlar bilan birgalikda o'zimga o'xshagan insonlarga qo'limdan kelguncha yordam berishga tayyorman deb Bobojon us kanalini yaratdik birgalikda. Qo'limizdan kelguncha mana video lavhalarni sizlarga taqdim etib boryapmiz. Endi esa bu mashinani to'g'risi rozigirishga qo'ydim. Sababi meni boshqa boyligim yo'q. Bir ayol, ya'ni homilador ayol loyihasi uchun men hech kimdan yordam so'ramadim. Sababi o'sha bu mashinani rozigirishga qo'yib, shu qo'limdan kelguncha shu ayolni, ya'ni shu bir oylardan keyin menimcha 8 oylik bolasi bor. U yaqinda ko'zi yoriydi, ya'ni farzand ko'radi. Shuning uchun mana shu ketadigan ijara pullari, yeb ichishlari hamda o'sha tug'ruq bansalariga barcha xarajatlarni, ya'ni tug'gandan keyin ham u ayol hech yerga kichkina bolasi bilan ishla olmaydi. Shu sababli men o'sha mashinani rozigirishga qo'ygan edim.
Endi esa shuni tushgan pulini mayli men oddiyroq mashin minayman, Matiz mi, Jiguli mi, endi menga mashinni modeli yo'q. Mashin bundan zo'ri menga taqdir qiladi. Men shu qolimdan kelguncha mana shunday nima deydi, savobli ishlarga qo'l urishdi. Xohladim hamda shu sababli rozi girishni qo'yganman. Men hech qanday manfaatni o'ylamaganman azizlar. Xudo xohlasa, homilador insondan tashqari ham boshqa yordam beradigan insonlaringiz juda ham ko'p. 30dan oshgan murojaat turibdi hali. Barcha nogironlar, imkoniyati cheklangan insonlar shu oziq-ovqat mahsulotlariga, kiyim-kechaklariga. Men endi ehson yo'nalishida yuribman-da hozir. Endi harakat qilamiz. Xudo xohlasa, barchasi navbati bilan mana videolavhalar chiqarib, qo'limizdan kelguncha yordam berib. Agar uzr gapingiz bo'ldim. Agar shu ayol uchun mana shu o'zingiz yaxshi ko'rgan mashinadan voz kechadigan bo'lsangiz, iloyi bundan zo'ri bo'lsin, Xudo xohlasa. İyi harakat qilamiz bundan zo'rini olib berishga sizga. Rahmat. Xullas do'stlar, davay agon. Qani boshladik.